Nurullo, bugun aeroportga bording, to'g'rimi? Aeroportga bording, samolyotlarni ko'rding, chiroyli samolyotlarni. Mana kelib endi uyda samolyotlar yasading. Nechta samolyot yasading bugun? To'rtta. To'rtta. Ha, dvigatellarni ham yasadingmi? Shassichi, shassi, g'ildiraklarni. Yasadim. Иллюминатор degan joyi bor, ularni yasading. Фюзеляж degan joylarini yasading, to'g'rimi? Qani, bitta bitta ko'rsatchi yasagan samolyotlaringni. Ha, qani, yaqinroq kelchi. Voy, Centrum yasading, Centrum Airlines. Uni. Ha, juda chiroyli chiqibdi. Voy, ana qara, bitta bor samolyot. Ha, u yerda kabinkasi, u samolyotlar komandirlar o'tiradigan. Qani, berchi. Mana bu yoqda oynasi ham bor, odam o'tiradigan. Mana qara, dvigatellarni ham zo'r qilibsan. Mana qara, voy, chiroyli-yu bu. Qani, ikkinchisini ko'rsatchi. Mana O'zbekiston havo yo'llari. Ha, bu havo yo'llari. Qani, berchi. Mana O'zbekiston havo yo'llari ekan bunisi. Ha, mana bu yerga yozib qo'yibdi, mana O'zbekiston havo yo'llari deb. Voy, haqiqatda chiroyli yasabsan a. Keyingisi, mana keyingi yasagan samolyoti. Xudo xohlasa, o'g'limiz лётчик bo'ladi, a? Лётчик bo'lasanmi? Mana bugun yasagan samolyotlari. Mana bunisi hali bitmabdi, mana. Mana endi yasabdi, mana. G'ildiraklarning tagidan mix beribdi, mana. Shassi hisobida, mana. Mana. G'ildiraklarni ham qilibdi, dvigatellarni ham yasabdi, hali bitmabdi bunisi. Ha, Nurullo, haqiqatda chiroyli narsalar yasabsan. Ana. Mana buni ko'rsatman. Qani? Bunisi. Bu yengisimi? Va bu kichkina samolyot yasabsan, a? Mana bu. Ana, dvigatellarni qaranglar buni ham. Voy. Haqiqatda chiroyli narsa. Oynasi bor. Oynasi emas, иллюминатор oldida, orqasida. Иллюминатор deydi. Qanotlari, dumi. Hatto mana bu, ha, qanotini hatto anavi закрылка larini ham chizib qo'yibdi, mana. Mana, yo'q, qoyilman lekin. Ana, voy. Haqiqatda chiroyli narsa yasabsan, a, Nurullo. Samolyotlarni chiroyli. Men yasadim-da. Qog'ozlar bilan.